2020 yilda biz bunday kadrlarga ko'nikishimizga to'g'ri keldi. Biz hatto uydan ko'chaga chiqishga ham qo'rqib qoldik. Oqibatda futbol mavsumi eng qizigan paytda katta tanaffus yuzaga keldi. Nafaqat futbol muxlislari, balki futbol olamidagilar ham uylariga qamalishdi. Futbolchilar esa tomoshabinga aylanishdi va faqatgina yaratgandan umidvor bo'lishdi. Xo'sh, biz nimalarni boy berdik? Yodingizda bo'lsa, Liga Kubogini yangi bosqichga olib chiqish uchun bel bog'ladik. Reja bo'yicha klublarimiz Qirg'iziston va Tojikiston jamoalari bilan yuzlanishlari, muxlislar sog'ingan derbilar qaytishi kerak edi. Bu tashabbusni qardoshlarimiz ham qo'llab-quvvatlashdi. Tojikiston va Qirg'izistonning umumiy 8 klubi Liga Kubogida ishtirok etishga rozi bo'ldi. Ammo pandemiya bunga imkon bermadi. U ko'plab davlatlar eshiklarini yopdi. Pandemiya har bir insonga o'z eshigini begona uchun ochmaslikni maslahat bera boshladi. Mana shunday davrda futbol jamoatchiligi o'rtasida tabiiy savol paydo bo'ldi. Endi nima bo'ladi? Chempionat tiklanarmiki? Uni yakunlashga imkon bo'ladimi? Ammo bulutlar orasidan sekin-asta quyosh nurlari ko'rina boshladi. Odamlarga sekin-asta harakatlanish imkoni berildi. Futbolchilar uydan tashqariga chiqmay turib ham tiklanishga kirishdi. Hukumat qolgan sohalar qatori futbolni ham unutmadi. Hatto ichki chegaralar ochilmay turib, bizga futbolga qaytish imkoni berildi. Mana endi sanaymiz, biz nimalarga erishdik? Biz pandemiya sharoiti uchun yangi reglament ishlab chiqdik. Uyda mashg'ulot o'tayotgan futbolchilar tiklanib qolishlari uchun 2 hafta muddat berildi. Kamida 4 oy havoga uchgani uchun ham endi tezlashish kerak edi. Ichki chegaralar yopiqligidan kelib chiqib, Coca-Cola Superliga klublarini Toshkentga jamladik. Markazlashgan musobaqa orqali birinchi davrani yakunladik. Kuz oylari yanada shiddatli keldi. Bizda tanaffus bo'lmadi. Futbol olami tinim bilmadi. Paxtakor Qatarda imkoniyatlarimizni yorqin ko'rsatdi. Mamlakat yetakchisi Chempionlar Ligasida munosib o'yinlar namoyish eta oldi. Xalqaro musobaqalar chekingan bo'lsa-da, milliy terma jamoa o'z vaqtida yig'ildi. Qator o'rtoqlik o'yinlari tashkil etildi. Tarixda ilk bor Pro Liga o'yinlarini translyatsiya qilish bo'yicha kelishuvga erishildi. Pro Liga yangi bosqichga chiqdi. UzReport TV telekanalidagi translyatsiyalar endi Superliga va Pro Liga o'rtasida chinakam ko'prik paydo bo'lishiga sababchi bo'ldi. Biz birinchi marta VAR tizimidan onlayn foydalanish imkoniyatiga ega bo'ldik. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlari orasida ikkinchi bo'lib bunga erishishimizni unutish mumkin emas. FIFA bizga imkon berdi va biz undan foydalana oldik. Sport TV bilan hamkorlikda O'zbekiston Coca-Cola Kubogining final uchrashuvi VAR assistent tizimi bilan ekranlarga olib chiqildi. Markazlashgan musobaqa har bir o'yin oldidan olingan COVID uchun test, tanaffus sabab yuzaga kelgan o'zbekcha boxing daylar va yana yuzdan ziyod o'zgarishlar. Biz 2020 yilni hali uzoq vaqt eslab yursak kerak. O'zbekiston professional futbol ligasi qoshida tashkil etilgan tibbiy komissiya ham tinim bilmadi. Bizda futbolga qaytayotganlarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish, uchrashuvlar oldidan futbolchilardan test olish imkoni bo'ldi. Bunda meditsina va sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi xodimlari tashabbus ko'rsatdi. Yo'llardagi noqulayliklar, maydonlardagi holat, keyinchalik futbol muxlislarining stadionlarga qaytishi. Biz bularning hammasini ichki ishlardagi do'stlarimiz, Milliy gvardiyadagi yaqinlarimizsiz hech qachon uddalay olmasdik. Ular yonimizda doim kamarbasta bo'lishdi. Umid qilamizki, 2021 yil qayta uyg'onish davri bo'ladi. Biz bir qadam ortga tashlagan bo'lsak, ikki qadam oldinga tashlashga tayyor turishimiz kerak. Chunki bizni millionlar kuzatyapti. Biz millionlar o'yinida o'z o'rnimizga va o'z qadrimizga ega bo'lishimiz shart.